Primo Istanbuldan Karaja brend шёлк ro'mollarimiz keldi. Размер i 1,20 ga 1,20. Mana расцветка larni qaranglar. Ham холодный, ham теплый расцветка larda kelgan. Hozirgi trend, kuzgi трендовый rang bo'lgan бордовый, кирпичный, темно синий, to'q асфальтовый va choco расцветка lardan kelgan. Ayniqsa изумрудный si ham juda ham богат turadi. Джинсовый ranglari ham. Keyin bu materiali стретчевый bo'ladi, ya'ni oldilari turib beradi. Mana, cho'zib ko'rsanglar, bemalol cho'ziladigan шёлк bo'ladi, ya'ni qulog'inglarni shang'illatmaydi, tellatmaydigan material. Mana, qaranglar buni to'kilib turishini, матовый bo'lib turadi. Organzadan ancha yaxshiroq oldilari turib beradi и sirg'anib ketmaydigan. Klientlarimiz bilishadi buni o'zi. Mana, бежевый расцветка larni ham qaranglar. Размер i ham zo'rda, har kunga ham o'rasanglar bo'ladi и вечерний стиль qilib o'rasanglar ham bo'ladi. Любой kiyimni богатый qilib beradi.